dünyada en rezil bolasız siz öz üçün bilib oling. Agar dadangiz buyiz telefon qilayotganini bilib turib olmayotgan bo'lsangiz, öz üçün bilib oling. En güzel bolamisiz, en figurangiz chiroylimi, nokka o'xshagan. Uni o'z bilasiz. Lekin dünyada en rezil paskash odam siz bolasız. Agar dadasini büsünüm deyip körüp telefonunu omagan bola bo'lsa, shuna balani ochdan haydab yuboring. Yo nasihat qilib o'g'ling yo billa osh yemang shuna bolani. Chunki odam emas u, inson emas u. Qanday bolaki dadasini buvisini telefoniga javob bermasa? Kim bu? Kerakmasa bitta futbolini deb dada buvisini xafa qilyapti. Ha, desa men mo ishni qilgan siyob, futbolim bor bugun. Men futboling qursin san. To'yim bor meni, oshim bor meni. Sen kimsan ki oshiysan? Kim shu yerda o'tirib aytadi hozir mana men somovarda nima ovqat yesam, dadam, buvam yo xotinim yeydi shu ovqatni kim aytadi? 98%dan shuna deyalmaysizlar. 2% bo'lishi mumkin vijdonli o'g'il somovarda yegan siltamasini, oshini yo bosmasini o'sha kun yo ertasiga qila olib yediryapti dadasiga, buvisiga, xotiniga, bolasiga. Lekin men kafolat beraman, 98% yedirmaysiz. Ikki xil ma'noda yedirmaysiz. Bittasi parosatingiz yetmaydi, ikkinchisi pulingiz yetmaydi. Chunki ya'ni haftaga sani oshing desa boshlanadi. Cho'ntakda 45 ming pul bor xolos. 220 ming kerak oshga. G'am, oshna san qilib tur, palon qilib tur. Ey, san nima bilan qilib oshiysan sen? Rasululloh alayhi salom yeganingni yedir, kiyganingni kiydir dedilar oilangga. Qari ota-onani hamma rasxodi o'g'ilga vojib bo'ladi. Nikohda katta ketib hammamiz qabul qildim deyapsizmi? Ovoz yo'g'on qoldi. Va gapingizga javob berib qo'ying. Nikohda nimani qabul qildingiz? Xotinni boqish, kiyintirish, kasal bo'lsa dorisi, himoya qilish, uy joy bilan ta'minlash, hamma yo'g'ini qabul qildingiz. Va bugun qabul qildim deyapsiz. Xotinni sapogini dada buso beryapti. Xotinni paltosini dada buso beryapti. U qani edi qizini o'ziga olib bergan deydi. Siz bilan meni kiyadigan maykamizgacha qayna-qaynata olib beryapti. Qani hali joqqa javob deydiganda. Qani shu gap? Mana mana shu din bo'ladi.